kimyoviy reaksiya tezligi 24 to'rtinchi test azot va vodorod reaksiyaga kirishibdi va ammiak molekulasi hosil bo'lyapti bir molekula azotga 3 molekula vodorod to'g'ri keladigan reaksiya 2 molekula ammiak hosil bo'lish tenglamasi berilgan reaksiya 290 kelvin temperaturada tezligi 4 mol taqsim litr tezligi 4 mol taqsim litr minut minutiga 4 mol taqsim litr konsentratsiya o'zgaradi degan. vodorodning konsentratsiyasi 2 marta oshirib temperatura necha gradusga qadar o'zgartirilganda tezlik 1 mol taqsim litr ko'paytirilgan minutga pasayadi 2 mol a, 4 moldan 1 mol taqsim litrgacha pasayib qoladi shuni so'rayapti vodorod konsentratsiyasi 2 marta oshirilsa 2 ikkini uchinchi darajasi martagi. mana vodorodni yonidagi koeffitsiyent uchku ikkini uchinchi darajasi martagi tezlik ortadi chunki konsentratsiya oshirilganda tezlik ortadi demak ikkini uchinchi darajasi sakkiz bo'ladi tezlik sakkiz marta ortishi kerak agar tezlik to'rt bo'ladigan bo'lsa o'ttiz ikki bo'lib qolishi kerak o'ttiz ikki mol taqsim litr minut bo'lishi kerak endi tezlikni shunday pasaytirishim kerakki nechadir martaga o'zgartirishim kerak bir bo'lib qolishi kerak bir mol taqsim litr minut bo'lib qolishi kerak bu degani 32 ga bo'lishim kerak ya'ni x 32 ga teng bo'lishi kerak tezlikni 32 ikki martaga kamaytirishim ke kerak degani endi temperatura bizga berilgan 290. 290 dan ikki yuz to'qsondan demak nechanidir ayirsam temperaturani temperaturan pasaytirsam nechigadir va 10 ga bo'lsam ikkini darajasida bo'ladigan bo'lsa mana shu son 32 chiqish kerak degani ya'ni 32 ikki martaga o'zgarishi kerak endi bu yerdagi daraja 5 ga teng bo'lishi kerak chunki biz bilamiz 2 5-chi darajasi 32. demak 290 minus t bir t 2 barobar ga -bar teng bo'lishi kerak degani bu 5 ni 10 ga ko'paytirish qilsam agar 50 ga teng bo'lishi kerak endi bu degani 290 dan 50 ni ayiradigan bo'lsam 240 yuz bo'lishi kerak t 2 240 bu kelvinda endi bizga selsiyga so'rayapti qancha bo'lishi kerak deb 240 dan ayiramiz 273 ni. demak 273 yuz yetmish uchni yoki ikki yuz yetmish uchdan ayirib minus qo'yb qo'ysak ham bo'ladi yoniga demak bu yerda chiqadi demak 33. uch faqat minus 33. uch chunki biz bunisidan buni ayrishimiz kerak edi Tak. minus 273 yuz yetmish uch plyus ikki kerak edi endi 33 uch chiqdi bu selsida bo'ldi minus 33. uch a variant bo'ladi